Bazı qarindoshlar o'yin o'ynayotdi. Turkiyani o'shga o'satdi. Qarindoshlar bu bir davlat. Davlat degan hech qanday ruxsat olmay qilgan bu xil shaklni ba'zida tuzaydi, ba'zida kontrol qiladi. Bu ularning majburiyati. Bizning majburiyatimiz bu yerda turish, ammo bulardan surkilish emas. Shuning uchun boshqalarning o'yiniga kirmay, düşmanlik iddiamizni Xitoydan boshqa asla bo'lmanglar va bizni Xitoydan boshqa dushman ko'rsatishga, qarindosh millatlar bilan dushmanlashishga tirishqanlar, gap qilganlar insonlarda bo'lsin, ular pat yaqinda oshkor bo'ladi. Ularningki keyinda hargiz yaxshi niyat yo'q. Assalomu alaykum qarindoshlar. Ko'rganinglardek oylardan biri qarindoshlarimiz konsulniki meyl Ankara olsun, meyl İstanbul olsun konsulniki etrafida vatandagi tuqqanlarim nada degan faoliyatini millat navbatda degan faoliyatga o'zgartirib davom qilyapti. Bu millatninki, bizning Uyg'ur millatiniki tunji uyg'unish harakati qarindoshlar. Buningni sal qaramayli. Endi bundan uxlab kelsak, balkim o'g'namasligimiz mumkin. Musha to'g'an qarindoshlarning hammasining ishi bor. Shu qarindoshlarimiz ishini tashlab bu harakatga atlandi. Shuning uchun men diniy bir da'vatchi bo'lib sifatim bilan diniy nuqtadan bu yerga chiqishinglarni bir ibodat deb chaqiriq qilaman. Haftada 3 kun bo'lsinmi, 3 kun bo'lsinmi bu yerga chiqib, qarindoshlarimizni yolg'iz qo'ymanglar, shundaqlar o'zingizning majburiyatini ado qilinglar. Biz zolimga zolim demay, dunyodan ketsanglar, Allohning oldida javob bermaysizlar. Balkim shunday kun kelib qolishi mumkin. Shu zolimga zolim demayganliginglar uchun pushmon qildigan kunlar kelib qolishi mumkin. Unda kun kelishini ilgari o'zingizning haqqini talab qilinglar. Ba'zi qarindoshlarimiz bu namozning foydasi yo'q deb chiqmagan bo'lishi mumkin. To'g'ri, bu chaqishimiz o'lim ko'rmaganda qilgan, ammo bugungi bu jimjit holatda bo'lgan bu harakatimiz inshaalloh unum beryotdi, ham bundaki unum beradi. Chunki bu eng aqlli bo'lgan insoniy talab. Yana asildimi, biz Allohning elchisi deb e'tiqod qilgan payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom "İza ra'ayta ummati tuhabu min zalim fala taqul liz-zalim ya zalim tuda'allahu minha" deydi. Agar mening ummatim biz peygamberimizning ümmetiga, mening ummatim zolimdan qo'rqib, gap qilsam vatanimdagi uningga bir shulamiki, buningga bir shulamiki deb zolimdan qo'rqib, zolim deyemsa, Alloh taolo ondaq ummatni tashlab etadi deydi. Peygamberimiz Alloh taolo tashlab etadi deydi. Allohning tashlashiga, Allohningki terk etishiga o'xshab ketsak, bizga kim yordam bersa, uning nim foydasi bor? Shuning uchun bir kishilik iymoniy, vijdoniy, insoniy majburiyatimiz uchun bu yerga chiqaylik qarindoshlar. Haqqimizni talab qilaylik. La yudahu haqqun varahu mutalib deydigan gap bor. Keyinda talab qilg'uvchisi bor, surishti qilg'uvchisi bor, haq zayo olmaydi. Ammo haq surishti qilinmasa, talab qilinmasa, bu haq zayo olib ketadi qarindoshlar. Bu yerga chiqargan qarindoshlarga bir qancha qarindoshlar tavsiyalarim bor. Birinchisi, insonlarda bo'lgandek bu harakatni hech kim tashkillamadi. Hammasining o'zi chiqdi. Bu qarindoshlarning keyinda kim bor deganlarga shuni deymanki, bularning keyinda iymoni va vijdoni va bular o'zligidan chiqdi. Bu bir xalq harakati. Shuning uchun bu harakatning xarakterini o'zgartirib emaslik uchun faqat bu yerga chiqqan vaqtinglarda vatandagi sulangan qarindoshlarning rasmini ko'tarib chiqishinglarni tavsiya qilaman. Undan boshqa bayroqni boshqa xil, shu xil xarakterga mos keladigan namoyishlarda ko'tarib chiqinglar. Bu qatim faqat bu insoniy haqqimiz bo'lgan xalq harakatiga faqat qarindoshlarninki, tutun qarindoshlar ota-onalarning resmini ko'tarib chiqinglar, boshqa narsani ko'tarmasliklarini chin qalbimdan umid qilaman. Chunki bu bizningki bu harakatninki mohiyatini, xarakterini o'zgartirib o'tadi. Ikkinchi birisi, bu yerda biz haddidan oshgan zulm uchun nihoyatda tinch bilan harakat olib boryapti qarindoshlarimiz. Bu yerda saqchilar o'zininki majburiyatini ado qilish uchun ba'zi tartiblarni saqlayotdi. Bu oraliqda balkim Xitoy bizning oyimizga odam selib, bu yerdagi saqchilarga ya hujum qilib, biz bilan Türk saqchilarini dushmanlashtiradigan, ziddiyatlashtiradigan o'yinlarni o'ynamaydi, degilanmaydi. Shuning uchun dushmanning o'yiniga dasimaslik uchun asla Türk saqchilaridan ularga hurmatimizni bildirgan asosda bu faoliyatimizni davomlashtiraylik. Ular bilan qat'iy surkishmaylik. Chunki bu saqchilar bizning saqchimiz. Asla bizning Türk saqchisi bilan yoki Turkiyaga hech qanday bir hukumat, hech qanday partiya bilan bizniki hech qanday bir adovatimiz yo'q. Dushman bizni mushular bilan adovatlashtirish orqali o'yin o'ynashni planlaydi qarindoshlar. Shuning uchun biz diqqatimizni dushmanimiz Xitoy degan mushuningdan boshqaga bo'lmayli va boshqalarning burushiga yo'l qo'ymayli. Ba'zi qarindoshlar o'yin o'ynayotdi. Turkiyani o'shga o'satdi. Qarindoshlar bu bir davlat. Davlat degan hech qanday ruxsat olmay qilgan bu xil shaklni ba'zida tuzaydi, ba'zida kontrol qiladi. Bu ularning majburiyati. Bizning majburiyatimiz bu yerda turish.
Ama bulardan sürkülüş emas. Şunun için başkalarının oyununa kirmey, düşmanlık iddiamizni Xitoydan boshqa asla bo'lmanglar va bizni Xitoydan boshqa dushman ko'rsatishga, qarindosh millatlar bilan dushmanlashishga tirishqanlar, gap qilganlar insonlarda bo'lsin. Ular pat yaqinda oshkor bo'ladi. Ularningki keyinda hargiz yaxshi niyat yo'q. Gerçi ayet edisine so'zlab kelsin, gerçi millatni so'yganda ko'p kelsin. Bizning dushmanimiz Xitoy, diqqatimizni hech yerga burmaymiz. Azaldan, tarixdan buyon mayli amaliy harakatlar bo'lsin, mana o'xshash tinish harakatlar bo'lsin, hammasida bizning diqqatimizni Xitoydan boshqa yerga burash orqali bizni foydalanib ketyotdi. Endi biz bu uyonga kelmayli. Bu mening sizlardan chin tilakim, uchinchi tilakim bo'lsa qarindoshlar, talabim jamiyatdagi jamoat arboblari, ziyolilar, diniy ulamo ustozlarimiz ma ish kelgan chaqda endi oldida bo'layli. Hali ham nurg'un ustozlarimiz bor, nurg'un olimlarimiz bor. Texmi chiqayli, cho'ng olimlarimiz chiqayli. Chunki agar cho'ng olimlarimiz, ziyolarimiz bu urushga chiqmasa, ba'zi shularga ergashgan kishilar mushu chiqmaslikda chuqur bir foyda bor o'xshaydi. Mushu bir narsani biladi deb o'ylaydi. Amaliyotda ularning chiqmasligida men bilishimcha ikki xil sabab bor. Birisi mushundan zurur millatning istiqboliga qarshi bir ish bor. Yoki bo'lmaydi. Ikkinchisi, ularning qalbida cho'nqur qo'rqinish bor. Xitoydan qo'rqish bor. Shuning uchun ular chiqmaydi. Men birinchisini o'ylayman, yaxshi gumon qilib, balkim shuningdan muhim ish bordi, lekin hozirgi bir ish eng jiddiy paytda bo'lg'achqa bundan muhim ish bo'lmasligi mumkin qarindoshlar. Bir soat o'zimni turib, xalqning qilganining to'g'ri ekanligi, eng aqlli haq ekanligini bildirib qo'ygan qarindoshlar. Gapim tugadi, hammalarga rahmat, Alloh razı olsun.